Alaykum aziz do'stlar. Mana anchadan beri video qo'ymay qo'ydik, ishlar bilan bo'lib. Yuqori sifatda yana bitta hujjatimiz chiqdi. Juda go'zal holatda bo'ldi. Качество lariga o'zinglar baho bera olasizlar. Bunisi mana 3D. 3D holatda bo'ldi. Mashina hujjatlarimizdan chiqyapti. Shunaqa yuqori sifatdagi patolog xizmati kerak bo'lsa o'zimizga murojaat qila olasizlar. Vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Manzilimiz Xortum, Olchopa stadionining oldida.